Barterga uy so'raganlar uchun bugungi bizning obzorimizda. Undan tashqari sizlar buni uzoqroq muddatga bo'lib to'lashga ham olsangiz bo'ladi. Noto'g'ri eshitmadinglar. Barter undan tashqari bo'lib to'lashga uy qidirayotgan tanishingizni videoni tez jo'natib qo'yilib, obzorni boshlaymiz. 130 mingdan 150 ming dollargacha 2 sotuvli tayyor neoklassik uslubida remont qilingan 6 ta xonali kottejlarimiz o'rtalar sotuvga chiqqan. Qaranglar, hozir men hovli qismida turibman. Ziloniy zona uchun joy qoldirilgan. Uyimizning fasad ko'rinishi noodatiy, boshqalarning uyiga o'xshamaydi. High-tech uslubida remont qilingan. Zaxvatli joyiga bitta mashinani qo'yadigan bo'lsangiz, avtomatik darvoza qilingan. Bu yo'g'an bitta mashinani bemalol qo'yishingiz mumkin. Undan tashqari pastda podvali ham bor, ko'rib turganinglardek, fasatini qaranglar, qanaqa chiroyli qilingan. Bu yerda yozgi kuxnya qilib qo'yilgan. Yana bu yerda sanuzoli ham joylashyapti. Вообще zo'r-ku, 130 ming, 150 ming yana bo'lib to'lash. Barter qilib olsangiz ham bo'ladi. Kvartirami, yermi, ketib bo'lmasam uy ichini ham sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Uyga ichini remontini etmaysizlar, niyat qilib qo'ygandek chiroyli qilib neoklassik uslubida remont qilingan ekan. Qaranglar, katta holdan zalga o'tasizlar. Zaldan to'g'ri yuradigan bo'lsangiz, bu yerda kuxnya joylashyapti. Mebel texnikalarni olib qo'yishgan. Sizlarga hovlini ham ko'rsataman. Ikki sotuvga qurilgan bo'lsa ham juda ham katta qilingan. Bu yerda yosh qariyalar uchun spalni xonasi alohida o'zini sanuzullari bor. Qaranglar, har bitta sanuzul xonasida oynalari bor. Bu ikkinchi sanuzul, birinchi etajdagi. Bu yerda ham oynasi joylashgan ekan. Endi men sizlarga ikkinchi etajni ko'rsatib o'taman. Qaranglar, oppoq zinalar bilan chiqar ekanmiz. Bu yerda bitta sanuzul общий joylashgan. Bu uyga aytganimdek barter qilib ham olsangiz bo'ladi. Tez tanishlikka jo'natib qo'yinglar. Undan keyin bo'lib to'lashga ham berilyapti. Kvartiralarni berib endi hovli olish vaqti keldi. Bu yerda yana bitta spalni xonasi va yana alohida ikkita spalni xona va hol joylashyapti. Pastda nomerlar qoldiraman, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu spalni xonasida sanuzuli ham bor. Aytmoqchi, videoga bitta like bosib, keyin bizga podpiska bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Bu yerda bitta dona kottej emas, 10 tacha kottej qurilgan. O'shandan atigi yo 3 ta yoki 4 taginasi qoldi.